Sigir suti ichmaydigan chaqaloqlar uchun top 5 ta echki sutli smeslarni sanab bering. 5-o'rinda Albatta, HIP kozье молоко organik echki sutidan tayyorlangan va tarkibida hech qanday zararli moddalar yo'q, oson hazm bo'ladi. 4-o'rinda 4-o'rinda albatta nan kozье молоко ota-onalar orasida juda ham mashhur smes hisoblanadi. Undan tashqari oson hazm bo'ladi va albatta ichak faoliyatini yaxshilaydi. 3-o'rinda 3-o'rinda albatta Baby Good echki suti asosida tayyorlangan, bolaning sog'lom o'sishi va hazmi uchun foydali tarkibga ega. Undan tashqari allergiya xavfini kamaytiradi. 2-o'rinda Albatta Cabrita smeslari. Ushbu smeslarimiz premium sifatli echki sutidan tayyorlangan bo'ladi. Oson hazm bo'ladi, qorinda dam bilan bog'liq bo'lgan muammolarni bartaraf etadi. Aytgancha ushbu smesimizni ko'plab onajonlarimiz tanlashadi. 1-o'rinda Albatta Nenni smeslari yuqori sifatdagi premium smes hisoblanadi. Bolada juda ham oson hazm bo'ladi. Bundan tashqari smesga juda ham sezgir bo'lgan bolalar uchun mos keladi. Qorindagi dam, gaz va noqulayliklarni kamaytiradi. Echki sutli tarkibga ega bo'lgan smeslar bolaning organizmi va sezgirlik darajasiga qarab tavsiya etiladi. Bir bolaga to'g'ri kelgan smes ikkinchi bolaga to'g'ri kelmasligi mumkin. Shu kabi foydali va tajribaga asoslangan videolarni o'tkazib yubormaslik uchun esa bizning sahifamizga obuna bo'ling. Bolajoningiz uchun kerakli bo'lgan barcha mahsulotlarni Pipitodan xarid qiling.